Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun lavash xamiridan tez tayyor bo'ladigan mazali yegulik tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Nonushta uchun tayyorladim. Tovaga kamroq yog' qo'yib, 3 dona piyozni mayda to'g'rab, qizartirib qovurib olamiz. Uchuz gram qiymani ham solib, yana 2-3 minut davomida qovurib olamiz. Bir osh qoshiq tomat pastasini solib aralashtirib yorib, bir dona kichiroq bolgarskiy hamda pomidori mayda to'g'rab solib aralashtiramiz. Bularni qovurish shart emas. Tabga ko'ra tuz solib, yarim peli suv quydim. Qopqog'ini yopib, yarim soatga dimlab qo'yamiz. Oldindan pishirib qo'yilgan lavash xamirlarini bo'laklarga bo'lib olamiz. Kanalimda lavash xamirini tayyorlagan videoim bor, lekin unda kichikroq tovada tayyorlaganman. Bu galgisini kattaroq tovada katta qilib pishirdim. 5 dona lavash xamiri yetarli bo'ladi. Har qaysisini 8 ta bo'laklarga bo'lib oldim. Ko'rganingizdek, lavash xamirlarimiz pizza bo'lagi ko'rinishida bo'ladi. Orasiga sirni ingichka qilib, to'g'rab olib, orasiga o'rab chiqamiz. Agar xohlasangiz, shunda o'zini sir qo'shmasdan o'rab olsangiz ham bo'ladi. Xamir ochilib ketmasligi uchun oxirgi qismini barmog'imiz bilan kamroq suvlab olib, yopishtirsak, ochilib ketmaydi. Hammasini tayyorlab oldik. Bu arada qaylasi ham pishdi. Olovni o'chiramiz. Qizdirilgan yog'da o'rta olovda bo'riklarimizni solib, orqa oldini qizartirib qovurib olamiz. Hammasini shunaqa qilib qovurib oldim. Ko'rganingizdek, juda ham oson, tez tayyor bo'ladigan qarsildoq, juda ham mazali, ayniqsa bolajonlarga yoqadigan yegulik bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Sizga ham yoqishiga ishonaman. Videoim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'oman bo'ling.